Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, barchalaringizni xush kelibsizlar deymiz. Dasturxonlarga marhamat. Allohga behisob hamd va sano shukrlar bo'lsin. Yaxshi insonlar, Madaminjon Beknazarovni muxlislari, haqiqiy chin qalbdan yaxshi ko'radigan insonlar bugun yig'ilgan davramizga barchalaringizni mana shu guruhimiz sozanda xonandalar nomidan xush kelibsizlar deymiz. O'ylab qarasam, dunyoda juda qo'shiq ko'paygan. Lekin shu qo'shiqlarning ichida bittasi bor. Eshitsam yuragim hapriqib ketadi. Har safar eshitganimda mazza qilaman. To'ylar muborak degan qo'shiq. Ilohim shu zo'r qo'shiq katta kichik hammalaringizni xonadonlaringizda albatta yangrasin. Joningizni berib boqqan farzandlaringiz o'g'illar kuyov bo'lsin, qizlar kelin bo'lsin. Bizni ham duo qilib turinglar. O'sha yaxshi kunlaringizga yarab, yonlaringizda biringizga aka, biringizga uka bo'lib turishlik nasib etsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Juda ham xursandman bugun, chunki Yaypanda bu paralarda yoshligim o'tgan. 30 yildan beri shu yurtga juda ko'pchilikda xonadonida xizmat qilganman. Va bugun mana shu yig'in bahona juda ko'pchilik bilan yana qayta ko'rishib, qaytadan yodimizdan ko'tarilganlari bilan qaytadan uchrashib, ko'rishib, tanishdik. Albatta do'stimizga Madaminjon Beknazarovga mustahkam solih tilaymiz. Bu davrada insonni qo'shiqlarini yaxshi ko'rmagan, hayotini bilmagan, oxirgi paytdagi kelgan sinovlarda qanchalik boshidan o'tkazganini bilmagan odam o'zi yo'q. Lekin Alloh karomati keng, mana bizga shu insonni qayta berdi. Jonlari sog' bo'lsin, o'g'illarini bitta qarsak bilan chiroyli duo o'rnida qabul bo'lsin, o'g'illariga bitta chiroyli qarsak chop qo'yasizlar. Chunki bu yigitlar oxirigacha boramiz, oxirigacha. Boshqa dada bo'lmaydi. Otani, onani boshqatdan topib bo'lmaydi. Qaytib berganiga shukr. Gildiros bitta qarsak chalasiz. Do'stimni, qadrdonimni yonimga taklif qilaman. Keling. Bugungi kuningiz muborak bo'lsin. Men ham bemorliklarni boshimdan o'tkazdirdim. O'sha holsiz yotgan joyimda bitta narsani sog'indim. Sizga ham bu hislar tanish bo'lsa kerak. Yana o'rnimdan turib, shu meni yaxshi ko'radigan odamlarni yana ko'ramanmi? Yana qarsak chalganlarni eshitamanmi? Duo qilganlarni eshitamanmi deb ko'nglimdan o'tdi. Sog'inar ekansiz. Bu sog'inchni boshqa hech narsaga almashtirib bo'lmaydi. O'sha yotgan joyimda bir she'r yozdim. Xudodan so'rab, bu barcha otalardan she'ri bo'ladi. Shodlik bergin Xudoyim, dilim dardga to'ldirma. Shodlik bergin Xudoyim, dilim dardga to'ldirma. Bolalarim baxtiga meni bevaqt o'ldirma. Tushirib qo'yma otdan, asrat do'sti nomarddan, to'ydirmagin hayotdan, meni bevaqt o'ldirma. Baraka ber naqtimga, shijoat qo'sh shaxtimga, muhtoj qilma har kimga, meni bevaqt o'ldirma. Otam tuproqqa ketdi, onam g'am bilan o'tdi, garchi navbatim yetdi, meni bevaqt o'ldirma. Dil iymonga to'lguncha, tavbam qabul bo'lguncha, bolam baxtin ko'rguncha, meni bevaqt o'ldirma. Shodlik bergin Xudoyim, dilim dardga to'ldirma. Bolalarim baxtiga meni bevaqt o'ldirma. Madaminjon Beknazarov davomli qarsaklaringiz bilan.
dildan vafo qilgan yoru do'stlarga, otajon deb kutgan o'g'il qizlarga, aziz muxlislarim didor muborak. Xudo qaytib berdi meni sizlarga, aziz muxlislarim didor muborak. Xudo qaytib berdi meni sizlarga. O'qilgan duolar uchun, qalbimdan otilgan nidolar uchun, san'at uchun yangi nolar uchun, Xudo qaytib berdi meni sizlarga. San'at uchun yangi nolar uchun, Xudo qaytib berdi meni sizlarga. Ölüm döşeğiga mıhlandi tanım, bor ekan şükürki haqqa aytganim. Qancha umrim bo'lsa qaytib berdi meni sizlarga. Siz kabi xalqim bor san'atga moyil, u qo'shiq oqibat ahliga doir. Madamin dardini yozmirza shoir, Xudo qaytib berdi meni sizlarga. Do'stingni dardini yozmirza shoir, Xudo qaytib berdi meni sizlarga. Xudo qaytib berdi meni sizlarga. Xudo qaytib berdi meni sizlarga. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli. Mani nimada qanday gapirishga ham tilim ojizlik qilyapti. Yurakdan sevgan do'stlarim, ukalarim, muxlislarim, mana shu qimmatli vaqtlaringni meni arzimagan bir san'atimizni hurmat qilib kelganlaringizga sizlarga tashakkur. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.
mana shu tadbirda olib borgan 5-6 ukalarimni, bularni otini aytsam ko'pchilik tani joni sog' bo'lsin. Endi qanaqa bo'lar ekan deb bularga aytdim, "Ya aka, qo'shiq eshitamiz" deyishdi. Endi to'g'risini aytganda bu konsert biz juda nomi chiqib anaqa qilgan katta san'atkor emasmiz. Mana shu ustozlarimiz Sherali Jo'rayev, Ohon aka Madaliyev ustozlarning qo'shiqlarini yoshligimizdan eshitib, aytib katta bo'lganmiz. Mana shu ukalarim shu menga o'zi ro'yxatini yozib bergan, mana shu qo'shiqlarni ustozlarning qo'shig'idan eshitamiz, maza qilamiz deb iltimoslar bo'lgan. Ilohim shu o'tgan ustozlarimizni, mana buyuk o'zbek san'atini darg'alari Sherali Jo'rayev ustozimizni, Ohon akamni Alloh rahmat qilsin, uzun yo'llarni bersin, qolganlariga sabr, toqat, tinch omon bo'lsin. Sizlarga endi qo'ldan kelgancha bugun mana shu qo'shiqlarni ustozlaringga aytamiz, o'zimizni yangi qo'shiq aytib, ko'ngillaringni ozgina olamiz deb keldik. Sizlarga yaxshi kayfiyat, yangi yillar qulluq bo'lsin. Bizni hurmat qilib kelgan hammalaringga ming rahmat. Boshim yerga tekkincha ta'zim qilaman. Xullas, hammanglarning uylarida faqat yaxshi kun, yaxshi to'ylar bo'lsin. Sizlar aytgan qo'shiqlarni aytamiz, mazza qilib dam olinglar. Sizlar uchun qo'shiqlarimiz. Menga tegmang, bir zumgina orom olayman. Yaxshi yomon kunlarimdan o'kinmasman. Umr mehnat qiynoqlardan chekinmasman. Lekin hozir boshqa narsa o'tinmasman. Menga tegmang, bir zumgina orom olay. Menga tegmang, bir zumgina orom olay. O'zimdan ne o'tganini o'zim bilay. Yashayapman dushman ko'zga, sirtim kulib. O'zimdan ne o'tganini o'zim bilay. Yashayapman dushman ko'zga, sirtim kulib. Kimga aytay ko'ngil dardga,
ketgan to'lib menga tegmang bir zumgina orom olay menga tegmang bir zumgina orom olay chalg'itarman aldab o'zni ketsa dildan g'am qani g'amni dildan haydaguvchi serqani ko'klam qani dildan haydaguvchi serqani ko'klam qani o'zi shunday shodligingga hamma birday teng sherik g'am alam chekkanda lekin qayg'udosh hamdard qani qayg'udosh yo'qlik emas qadringga yig'lar yetsalar qadringga erinib mayliga kam kam qani yetsalar qadringga erinib mayliga kam kam qani yetsalar qadringga erinib mayliga kam kam qani eski do'stlar eski do'stlar boshimning toji ular yoshligu zavq mardligu shavq boji roji ular
eski do'st yonimda bo'lsa eslatar yoshliklarim. O'ynab o'tgan ko'chalar ham qancha beboshliklarim. Tog' dasht gulzor bog'lar birga yurgan yo'llari ovlagan ohularim. Kunduzlarim eslatar bir nozanin uchun chekkan zarlari. Yuzlari gulgun gulandam, ko'zlari jodularim. Eski do'stlar, eski do'stlar, boshimning toji ular. Eski do'st 100 yoshda ham senga olqish aytayin. Yangi do'st topma go'zaldir, eskidek bo'lmoq qiyin. Bu hayot sinov makoni, biz bilan o'ynar o'yin. Do'st ham odam aybin topib aytaverma kun sayin. Kuyla hofiz ushbu kunda eski do'stlarning to'yin. Eski do'stlar, eski do'stlar, boshimning toji ular. Eski do'stlar, eski do'stlar, boshimning toji ular. Do'stlar, do'stlarim, kun ajib bir sarvi qomat ko'rmisham. Surati boshdan oyoq sharqiy latofat ko'rmisham. Yuzlarini
şülesin Kürgeç gülü güzarını Gözlerini aksini Ayni inayet görmüşem Can gibi nazik birine Öteyi zer aslında Beş kabzın divini Canım afet görmüşem Dostlar Mümkün acib bir sarı kamet görmüşem Görmedim manet ama Çabüklük içre ni çekim Dilrabalar cilvesi Bir haddu ayet görmüşem Kitsa hoşum hangimes Kürgeç kıyami kametin Kim beni hayran ani Hain kıyamet görmüşem Kim beni hayran ani Hain kıyamet görmüşem Bilmedim halimle yerine Ait olgay akıbet Kim bükün canımda derdim Binihayet görmüşüm Agahi endi mama Ölmekten özge çare yok Agahi endi mama Ölmekten özge çare yok Kim bükün canımda derdim Bir nihayet görmüşem Dostlar Mümkün acib bir sarı kamet görmüşem Bir qishloqning chekka uyida Sümbül sochlarni tarab o'rgan qiz Kunduzlari yashar sol uyida Tungi tushlarida meni ko'rgan qiz Chekka bir qishloqning chekka uyida Sümbül sochlarni tarab o'rgan qiz Kunduzlari yashar sol uyida Gitişlerde yeni körgen
ketarsan qalay ko'zlaring qora chiqlaring bir zum hayollarda qolsan etasan sening o'z holingga qo'ymaydi bari jonginam bosh olib qayga ketarsan chekka bir qishloqning chekka uyida bir sochlarini qarab o'rgan qiz kunduzlari yashar misol uyida tungi tushlarida meni ko'rgan qiz ayonsiz dengizdan to'lqinlar aro ko'rinmas qirg'oqqa suzib bormayman ey mening qalbimga aylangan dunyo seni misolingda umid uzmayman ey mening qalbimga aylangan dunyo seni visolingdan umid uzmayman chekka bir qishloqning chekka uyida sumbul sochlarini tarab o'rgan qiz kunduzlari yashar misol uyida tungi tushlarida meni ko'rgan qiz jon ila tobandaman indirashan kenurandaman indirashandı kenurandaman Gülgelisning gülistonim ko'zim savob birla gul kenurandaman savob birla gul kenurandaman Gülgelisning gülistonim ko'zim savob birla gul kenurandaman savob birla gul kenurandaman Jondan rafiqayardaman Jon berdim bir yo'la yo'lingda men Ishqing ila to qiyomat zindaman Ishqing ila to qiyomat zindaman Birdim bir yo'la yo'lingda men Ishqing ila to qiyomat zindaman Ishqing ila to qiyomat zindaman
Oy o'zing dars berganim emas, xotni jondan fiqoyan nima. Yüreğinde min bin kilata kıyamet zindaman, bin kilata kıyamet zindaman. Ben sana can bilen aşıkman verim, seni gara kayda sermen kaydaman. Fişhan şahi zamanı sen istide, hafızı biçare dikmen bendemen, hafızı biçare dikmen bendemen. Fişhan şahi zamanı sen istide, hafızı biçare dikmen bendemen, hafızı biçare dikmen bendemen. Madaminjon Beknazarov. Teşekkür, teşekkür. Zo'rsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Endi ozgina dam berib mehnat qildiramiz. Bugun o'sha mehnatga astadil tayyor bo'lib kelganlar baribir. Shu bir piyola choy ichkinlaricha va 2 dona she'r o'qib turaman. Bizga ham muxlis bo'lib kelganlar bormi? Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Bir yigit tursa, otasi kelib yelkasiga qo'lini qo'yib savol beribdi. O'g'lim, kim zo'r? Ha, ota, men zo'rman. Ota hayron. Bolam, kim zo'r? Men zo'rman. Otani dili og'rib bir 7 qadam yurib adashib ketdi, bola yoshlik qildida. Yana bir marta so'rayman. Lekin so'ragani endi holi yo'q. Bolam, kim zo'r? Otajon, siz zo'r. Hozirgina savol berganimda boshqa gap aytuvding. Otajon, siz savol bergan paytda yelkamda qo'lingiz turdi. Agar yelkamda qo'lingiz tursa, mendan zo'r odam bormi? Ilohim, do'stimizni qo'llari har doim farzandlarini yelkalarida bo'lsin. Farzandlar sizni bizdan zo'r bilib yurarsiz. Bo'ridan qo'rqma bolam, bo'ri ham bolam deydi. Banda bo'ridan battar odamni odam yeydi. Gohi suq ko'zi bilan, goh shirin so'zi bilan azangda aytar o'lan odamni odam yeydi. Rost qidirma dunyodan, do'st qidirma dunyodan, qo'rqmay hatto Xudodan odamni odam yeydi. Bitta sarson menmidim, narxi arzon menmidim, yig'lama qolsang yetim odamni odam yeydi. Bo'ridan qo'rqma bolam. Rahmat. Mendan nima qolar? 2 misra she'r, 2 sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq.
Men ketgach yomondan yiroq bo'l ohu, chunki sen chiroyli ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u, sezib turibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan, xasta shoiriga vido aytishib. Bor, men uchun ham ularga qo'lqoq, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanmi? Ayvondan odamdek kuzatolmadim, ko'z to'ylar boshlandi. Yuragim pora, bitta qizimni ham uzatolmadim. Demak, taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar, mendan keyin ham bir kun bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan erkam, mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. O'g'lim, yaqinroq kel, qarani savdo. Bu ajib hislarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga yorsa yorishsin. Jismim o'z ulfati jondan tonmoqda. Bechora jon endi qayerga borsin? Endi osmon yiroq, endi yer yumshoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Buni hayot unutma aslo. Bir kun ochilasan, bir kun so'lasan. Qalbimda-ku faqat sen eding tanho. Qabrim ustida ham o'zing bo'lasan. Sen bizni sevgidan xotira bayroq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Mendan nima qolar? Ikki misra she'r. Rahmat. Tashakkur. Rahmat, rahmat. Shartmasiz-yu. Rahmat, rahmat. Rahmat, boy bo'linglar. Pullaring ko'p bo'lsin. Kambag'allik, muhtojlikdan, birovga ehtiyojmand bo'lib qolishdan Allohning o'zi yigitlarimizni saqlasin. Boy bo'linglar hammalaringiz. Mana davra boshlanmasdan oldin ichimizdagi adashmasam eng yoshi ulug' inson, ustoz inson kelib ona to'g'risida aytgan she'rlaringizni eshitdim. Maza qildim. Ustozga bitta chiroyli qarsak chaqirasizlar. Qadamjon ustozlari. Domla joni hisob bo'lsin. Keling. Marhamat. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir deydi. Bitta chiroyli duo qilib berasiz. Bugungi aytilgan gaplar tarixda qoladi-da. Chunki bir emas, ikki emas, bir nechta kameralar ishlab turibdi. Yigitlarimiz joni sog' bo'lsin. Marhamat. Qadrdon o'rtoqlar, aziz do'stlarim, qutlug' qadamingiz bo'lsin poydor. Sizdan tashkilotchilar ham, hammamiz ham shod va hamma minnatdor. El yurt tinchligi bu shirin yallalar, bu yurtda yashamoq inson baxti bu. Mehnatkash insonning pok yuraklarning ko'klardan ham ortiq yuksak baxti bu. Fayzli to'yxonada birgamiz bugun. Qalbimiz qo'ridan yog'dular dilga. Kelganingiz uchun qadrdon do'stlar, ham rahmat, ham ta'zim, tashakkur sizlarga. Siz o'shani bitta aytib bersangiz bo'lardi, haligi nima yaxshi ko'rgan. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Bola 7 yoshga kirganda aytar ekanki, dadam zo'r der ekan, dadam aqlli odam. Eng kuchlisi, eng zo'ri dadam der ekan.
bir 14 yoshga borganda sal ikkilanish boshlanar ekan. Dadam ancha zo'rmas shekilli. 20 ga kirganda aytar ekanki, dadam, onam hech narsani tushunmaydi, bilmaydi, o'zim bilaman. Lekin 40-50 yoshlarga borganda, ay otam bo'lgan deydi, onam bo'lgan deydi. Ular bilar ekan. Buganda bir maslahatini olardim, bir duosini olardim. Vaqt yuguruk tez o'tib ketib qoladi. Otasi, onasi borlar, ishim yurmayapti, omadim yo'q deyishga haqqi yo'q. Borib mahkam quchoqlab oling, hidlariga, nafaslariga, diydorlariga to'yib oling. Bag'irlaringizni mazza qilib to'ldirib oling. Mana 30 yildan o'tdi. Yilda ichida yurganimga ilgari to'y, konsert yugurib ketaveramiz. Yarim kechasi kelsam ham mashina kelib to'xtamasdan eshigim ochilib bo'lardi. Onam bor edi deb paytda. Ha, bolam, keldingmi? Mencha kech qolding. Onajon, kelyapman-da, yosh bola emasman, uxlursiz bo'lmaydimi? Mana yillar o'tdi, hukmini o'tkazib. Hozir borib eshikda to'xtab qolaman. Mashinadan tushib darvozani taqillatishga to'g'ri keladi. Har taqillatganimda onam yodimga tushaveradi. Onam bo'lganda eshigim ochiq bo'lardi. Bir joyda yaxshi she'r aytganimni eshitib, agar qalbingizga duo kelsa, mana shuroq qilib tuqqan, boqqan, qiynalib o'stirgan onamning haqiga duo qilib qo'yasizlar. Topmoq yo'qotmoqdir, yo'qotmoq topmoq. Sen so'lib, men yashnab to'lishimga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Uyalmay, ona deb kelishimga boq. Sog'inch haqida she'rlar yozdim o'zimcha. Mendan peshonangda dog'lar tizimcha. O'g'il bo'lmay o'lay attang ming attang. Qiz tuqsang netardi ko'proq. Qiz tuqsang tirgak bo'lolmadim-a? Bitta qizingcha. Uyalmay shoirman deyishimga boq. Bilsang yuragimni bir alam elar. Buyursang qo'limdan kelmaydi nelar. Ayt, pichan yig'aymi? O'tin yoraymi? Yerni haydayinmi? Ko'k ag'daraymi? Ittik oyog'ingga suykalgim kelar. Uchib mana qo'nishimga boq. Hech narsa kerak emas. Bolam, hech deysan, endi kech deysan-da, endi kech deysan, yuzimni bosaman muzdek yuzingga. Onajon, zor qilib ketma izingga. O'lim oldida ham g'amimni yeysan, menchi jim taqdirga ko'nishimga boq. Joningdan aylanay, turgul jonajon, yo'l qarab bo'ldimi jigarginang qon. Boqma ko'zlarimga bemajol xasta, meni topganlarim gulmi bir dasta. Yo'qotganim endi senmi onajon, o'z etimni o'zim yeyishimga boq. She'rim bitdi, xayr, do'stlar xush qoling. Bedil yashamakka o'rganmang mendek. Boring, validangiz ko'nglini oling. Ertaga kech qolib o'rtanmang mendek. Topmoq yo'qotmoqdir, yo'qotmoq topmoq. Tashakkur. O'ktam shoir bilan 23 yil oldin uchrashgan edim. Kichkina qizimni chiqarish to'yida 20 minut ko'chada gaplashganman. O'shandan beri endi gaplashdim. Rosa pishib yetilibdi. Tovuga ketdi bu yigit. Rahmat. Zo'r she'rlar. Rahmat, ustoz, rahmat. Bitta sizga surpriz bor. Sizga.
o'g'illarini davraga taklif qilaman, yonimga kelsinlar. Ma'rufjon kelsinlar, Ma'rufjon. Ma'rufjon, assalomu alaykum. G'alaba muborak bo'lsin sizga. Joningiz sog' bo'lsin. Sizni ko'rsam, nima deydi, itlarim jimirlab shunaqa mazza qilyapti. Har bandani ham o'stirgan farzandlari otasiga sizga o'xshab mehribon bo'lsin. Dadamni rosa yaxshi ko'raman, lekin yoniga borib hamma gapimni to'kib solaman deyman-u, yoniga borganimda otamni so'roni bosib qolaveradi. Siz ayting. Mahkam ko'pchilik ichida bitta bag'ringizga bosib turing. Odam uchun qulay joylar juda ham ko'p. Qulay joylar juda ham ko'p, lekin eng qulay joy har bitta inson uchun ota bilan onani bag'ridan qulay joy bo'lmasa kerak. Undan ko'ra issiqroq joy bo'lmasa kerak. Undan ko'ra zo'r joy bo'lmasa kerak. Yoshligingizdan sizni bag'rlarida yomonlardan saqlab, bag'rlarida olib yurib katta qilgan. Endi navbat sizga keldi, Xudo xolasa, doim bag'ringizda yaxshi ko'raman deb aytib, ko'ngillarini ko'tarib yuring. Belida belbog'i bor. Dadam dadam bor. Belida belbog'i bor. Dadam dadam bor. Yuribmanda baxtiyor. Dadam dadam bor. Birovlardan kamim yo'q, tashvishim yo'q, g'amim yo'q. Omadim bor, ko'nglim to'q. Dadam dadam bor. Meni qiynalib boqqan, onajonimga yoqqan, yigitlardan ham chaqqan. Dadam bor. Qilgan har ishi savob, duolari mustajob, poyini qilay tavob. Dadam bor. Belida belbog'i bor. Dadam bor. Rahmat. Bu sizga bizni Ma'rufjon akamizdan, yigitlardan, farzandlaringizdan sovg'a. Shu Ma'rufjonni to'g'rirog'i shu jigari bilan men yuribman, mana yarmini bergan. Tani sog' bo'lsin, tikon ham kirmasin. Hech kim kasal bo'lmasin, hech kim boshiga bu kunlar tushmasin. Sizlarga Xudodan nafaqat sizlarga, yer yuzidagi odam zotga tilayman, tikon ham kirmasin hech kimga. Mazza qilib o'ynab kulib yuringlar. Fursatdan foydalanib, mana yangi yilda kelyapti. Hammanglarni yangi uyda bizni eshitib, ko'rib turgan ukalar, do'stlar, hammaning uyida faqat yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Mana hech kim bunaqa nima deydi, kasal bo'lmasin. Hammaga, yer yuzidagi odamga sog'lik tilayman. Yuringlar, sog' bo'linglar. Sizlar uchun qo'shiqlarimiz yaxshi tomolasizlar. Jaloliddin do'stim bir qo'shiq bergan, shu e'tiborlaringga havola. Bizni shu holatimizga to'g'ri kelib qoldi. Yaxshi eshitasizlar. Qo'shiqlar kuyladim ko'zlarimdanam, soch oqardi ko'ngisi kelmas. Qo'shiqlar kuyladim ko'zlarimdanam, soch oqardi ko'ngisi kelmas. Ey do'stim hanimlar, bo'ling xotirjam, bu sizga yangisi, so'nggisi emas. Bu sizga yangisi, so'nggisi emas. Navolarim yana qanot bog'lasa, sog'ingan dillarni takror chorlasa, hali ko'p kuylarman Xudo xohlasa. Bu sizga yangisi, so'nggisi emas. Bu sizga yangisi, so'nggisi emas. Hali ko'p kuylarman Xudo xohlasa. Bu sizga yangisi, so'nggisi emas. Bu sizga yangisi, so'nggisi emas.
Sodiq bir uchib qo'ndi deganlar, sozi ham bir yangrab so'ndi deganlar, pinhon g'iybatlashib sindi deganlar. Bu sizga yangisi so'nggisi emas, bu sizga yangisi so'nggisi emas. Pinhon g'iybatlashib sindi deganlar, bu sizga yangisi so'nggisi emas, bu sizga yangisi so'nggisi emas. San'at sahrosida yo'qolganim yo'q, yulduz bo'lib ko'kdan boqolganim yo'q. Eng yaxshi qo'shig'im topolganim yo'q. Bu sizga yangisi so'nggisi emas, bu sizga yangisi so'nggisi emas. Har orzu havasna o'yga yetgaysiz, Mirzo dilqorini mudom chetgaysiz. Ey aziz muxlislar qabul etgaysiz, bu sizga yangisi so'nggisi emas, bu sizga yangisi so'nggisi emas. Ey aziz muxlislar qabul etgaysiz, bu sizga yangisi so'nggisi emas, bu sizga yangisi so'nggisi emas. Ustoz Sherali Jo'rayev qo'shiqlaridan so'ralgan e'tiborlaringga havola. Yaxshi o'tirasizlar. Sardori menman. Bulbullar ichra tinmas zabonman, hamon yoningdaman, tanangda jonman. Agar oshiqlaring 10 mingta bo'lsa, bilginki alarning sardori menman. Bilginki alarning sardori menman. Qo'llarim istagini tutmoq qo'ldan, istagim tortmoqlik labdagi boldan. Oshiqlaring kelsa gar mingta yo'ldan, bilginki eng avval kelgani menman. Sevgiga sodiqlik shartini qo'ysang, shartni bajarmasni yoningdan quvsang, agar 10 mingtadan 100 ta qoldirsang, bilginki 100 tadan bittasi menman.
keksalik degan so'z joy olsa dildan, yigitlik quvvati ketsa ham birdan. Ben kelib bitta ashna esimdan maqsad bular ham videoga tushsin deyapman-da, to'g'risini. Har kun gulolsang sen yar o'nta qo'lda, bilginki eng avval gul tutgan menman. Yosh yorim qilsan ogahan, sandan yuz o'girsa hatto keng jahon. Oshiqlardan qolsa bir nafar inon, qolgan kun oshiqing bilgin kimen. Gözlerin bir mahal yoshlarga to'lsa, agar dushmanlaring ustingdan kulsa, oshiqlaring agar hech kelmas bo'lsa, marhum ul rasuling bilgin kimenman. Bülbüller içra dinmez zabanman, aman yaningdaman, tanangda canman. Agar oshiqlaring 10 mingta bo'lsa, bilginki alarning sardori menman. Bilginki alarning sardori men sol ko'zlar ustozga qo'shiq aytib berak, keng qo'yamiz. Tökkeni callad yürür, İşqaqlıdın kan közleri, Rableri
can baxshi amma Fatijon ko'zlari voy sahlagar bo'lsa parishon dilbarim qilsa nigoh qildi uni o'tar dashtida sarson ko'zlari qildi uni o'tar dashtida sarson ko'zlari fırqatida hastayu bemor edim bir boqishda ayladi dardiga darmon ko'zlari bir boqishda ayladi dardiga darmon ko'zlari ko'rsatib hardam mani hayron zor etding tasadduq jonim aynamsin
surating shu edi nora surating aqlimni olitding qilg'och tomosha surating aqlimni olitding qilg'och tomosha surating Çekkanda tarsan surating ayladdi toqatni chekkanda tarsan surating tasavvur aylagan soldig'ora dil bilan jonimga yog'moq surating soldig'ora dil bilan jonimga yog'moq surating talablarga beraman endi. Ha. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Nor tuyada meni yorim izlab kelar. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Nor tuyada meni yorim izlab kelar. Menga bergan va'dalari esdan chiqib ostonasi tillo yurtni ko'zlab kelar. Peshonangga yozganidan ayrilmayoq jonim chiqar qo'shiq aytsam ayrilmayoq. Karvon yo'li ketguningcha qizg'aldoq zor. Yig'lamagin yig'lagandan dunyo bezor. O'ynab o'ynab kulib kulib ketavergin. G'amga o'zim xaridorman o'zim dozor. Peshonangga yozganida ayrilmayoq jonim chiqar qo'shiq aytsam ayrilmayoq. Qorni tog'dan naridadir o'zga diyor. O'zga yurtda kelin bo'lib qolishing bor. O'zga yurtda o'z yurtingni eslab qo'ygin. Menga emas o'z yurtingga bo'l intizor. Elchimagan olam to'lar goh ham to'lar. Gohi qo'shiq gohida g'am alam to'lar. Bu dunyoki meni ko'nglim yarim etdi. Yarmi bilan kuylasam ham olam to'lar. Peshonangga yozganida ayrilmayoq jonim chiqar qo'shiq aytsam ayrilmayoq.
Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Ey nor tuyada meni yonim izlab kelar. Menga bergan va'dalari esdan chiqib, ostonasi tillo yurtni ko'zlab kelar. Ostonasi tillo yurtni ko'zlab kelar. Qaysi uyning shamidir, qaysi joyda xonasi, qaysi uyning shamidir, qaysi joyda xonasi. O'rtada jonni ko'ring, kimdir shuning parvonasi. O'rtada jonni ko'ring, kimdir buning parvonasi. Bu safar dini dilimni xona vayron ayladi. Bu safar dini dilimni xona vayron ayladi. Kimga so'z bermish vafolim, iskirat paymonasi. Qaysi uyning gavhari bu, kimdir buning parvonasi. Tabassum birla bu kimning yedi divanasi. Qaysi uyning gavhari bu, kimdir buning parvonasi. Kimdir aning parvonasi, kimdir shuning parvonasi. Obolasizlar, kimdir aning parvonasi. Siyat to'lab olamiz ekan, endi to'g'ri tushunasizlar. Bu joyga ishlayapti ekan. Marhamat. Bo'lsa ham, qishni chillasida bo'lsa ham, qanaqa holatda bo'lsa ham, qalblaringda bahor bo'lsin har doim. Kulib yuringlar. Ehsonni yaxshisi o'sha kulib qarash, kulib gapirish, bu ham katta ehsonga kiradi. O'sha xo'mragandan Xudo saqlasin. Seryozni bo'ladi-yu. Bu bizga shart emas. Biz qalb bilan ishlaydigan odamlarga, qalbingizni odamlarga ochmasangiz qiyin-da baribir. Bir sevgi to'g'risida gapirsam, izohlarda qariya deb qo'yishibdi. Mayli-da, endi har kim har xil tushunadi. Lekin kecha mana shu yigitlardan zo'r edim. Shu yigitlardan yosh edim. Umr birpasda o'tib ketar ekan. Kimdir o'sha muhabbat to'g'risida gapirsak ayib qolishi mumkin, lekin o'sha qalbda turgan narsa, bor narsa, buni ayblash noto'g'ri deb o'ylayman. Yoshlar ko'p, muhabbat yoshidagilar ko'p, shuning uchun ozgina muhabbat to'g'risida gapiraman. Odam atoyu momo havodan qolgan eski bitmagan qasr muhabbat. Har kim o'zi uchun to'qiydigan eski ertak, eski dard, eskirmaydigan dard muhabbat. Unutdim degandim, endi bas degandim, lekin yodimga solaveradi. Qadrdon ko'chang, yog'och darvozang, tanish qayrag'och. Tanish qayrag'och tagida yuragimni yoqib, yo'lingga boqib kutayapman. Kelarmikin sana? Azoblaring dilim tilar, sen bilmading. Kulay desam ko'zim yig'lar, sen bilmading. Eslamadi bir bor dema go'zalginam. Eslaganim Xudo bilar, sen bilmading. Nima qilay, bir dalliyu devonaman. Oyog'ingla xor etganing ostonaman. Dilimda sen
lekin senga begonaman. Yuragimda armon yig'lar, sen bilmading. Eshit gulim, armonlarga to'ldi dilim. Yig'la gulim, ayri tushdi endi yo'lim. Esla gulim, olisdasan yetmas qo'lim. Fig'onimdan osmon yig'lar, sen bilmading. Azoblaring dilim tilar, sen bilmading. Sevganlar, sevishganlar baxtli bo'lsinlar. Rahmat. Bor ekan-ku. Mana otaxona qarshi cho'lyaptilar. Yodingizga tushdimi? Aytmaymiz hech kimga. Sog' bo'linglar. Boshqa bir chet davlatlarda ko'rsangiz, bir kunda ayoliga 60-70 marta sevgi izhor qilar ekan. Kinolarda ham ko'ramiz. Lubimaya solnushga ketaveradi. Bitta kofe olib kelib bersam, o'sha Lubimaya. Biz yigitlarimiz unaqa emas, jim. Lekin ularda hayotini baribir havas qilgili emas-da. 100 marta bir kunda sevgi izhor qiladi-yu, 6 oyda ikkovi ikki tomonga qarab xotirjam ketaveradi. O'ylamaydi ham u. Biz indamasdan umrimiz oxirigacha birga yashaymiz. O'sha aytilmay qolgan gaplarni 8-mart bahona bo'lib she'r qilib yozdimda, bersam ayolim xursand bo'lib ketdi. O'sha she'rni aytib beraman, yodlab olib, uyga borib aytib berasizlar. Xursand bo'lsa, bo'ldi shu. Peshonamga yozilgani shu. Shodlik ekib g'amni uraman. Ko'zlarimdan ketayotir nur. Xotin seni yaxshi ko'raman. Qosh chimirma turib qoshimda. Parvonalar bo'lgin boshimda. Sevib qoldim 45 yoshimda. Xotin seni yaxshi ko'raman. Bormi? Bizga kimlar havas qilmaydi? Qanchasi hasad qilmaydi? Kulib tursang olam gullaydi. Xotin seni yaxshi ko'raman. Ayollarimiz sog' bo'lsinlar. Rahmat. Qani. Izlaganlar bizni sahroyi balodan izlaymiz. İzleyenler bizni sahroyu balodan izlaymiz. İzleyenler bizni sahroyu balodan izlaymiz. Vadiyu hicran ile daşti balodan izlaymiz. Momuqu Farhod Majnun beklari vadi aro bulsalar paydo mani ham gul arodan izlaymiz. Nuqtayangdim kim vafo uzra qilur kotib raqam. Ishq o'tini dog'ini ahli vafodan izlaymiz.
Og'zi shavqidim Navoiy etdi ani izlarin Og'zi shavqidim Navoiy etdi ani izlarin Ya adam deşti de ya mülki kanada izleyiz Daşti de ya mülki kanadan izleyiz Ya adam daşti de ya mülki kanadan izleyiz Daşti de ya mülki panada izleyin Çar avzayı budan avvalgilarga o'xshamas kotibu davri raqam avvalgilarga o'xshamas endi inson qadri ham avvalgilarga o'xshamas Kim ulayning hajri ham avvalgilarga o'xshamas Har kishi kimdir ulug' ishga yetibdir jon misor Shiddati pasti baland kelganda ham bo'lmaydi Ey falak hech kimni qilma besamar yo'llarida har Javridun erdi alamlar endi tutmish o'zga yor Nestamki bu alam avvalgilarga o'xshamas
Ana şarf tacını kiyir, zulmette işletmen beni. Badayı hak nastimen, yolg'onga uyg'otmang beni. Ana şarf tacını kiyir, zulmette işletmeng beni. Badayı hak nastimen, yolg'onga uyg'otmang beni. O'z hayolimga qo'ying, o'zgaga ishlatmang meni. Ishqaro Farhod ila Majnunga o'xshatmang meni. Kimdir asmoyida jam avvalgilarga o'xshamas. Har kime har xil yozar, ar sultoni sanam. Aylanur oyna bu, hech bitta ish topmas pana. Nafs ipiga bog'lidir, ruhiyatlarim üzgan tanak. Ko'yining merobidin ko'nglim niman etmang yana. Kimdir asmoyida jam avvalgilarga o'xshamas. Sökmek o'tkanlar ishim, notavonlar rasmi kim. Bunu zamanım ras eter, qavm mardlar asli kim. Bunu zaman tilsimlarin ochmak amonlar kasbi kim. Ey Navoiy qilma jamshid asli kim. Shog'ozig'a karam avvalgilarga o'xshamas. Endi inson qadri ham avvalgilarga o'xshamas. Salomat bo'ling. Toshdi malati soylar yelkasidan yaroq yaroq oylar qamishlarning boylamadan neylar o'tdi sizdan tikkan iztiroblar o'tmadi yo ko'zlarimda ko'zlaringiz ketmadi yo ketmadi yo. Yog'idan tillo sochib jayron o'tdi necha ko'ngli obod-ku vayron o'tdi. Hammasi ham bu holima
menga qaray o'tdi nigohlari jonimdan ham nari o'tdi sizdan tekkan iztiroblar o'tmadi ko'zlarimda ko'zlaringiz ketmadi Shamol o'tdi, bulut o'tdi, yomg'ir o'tdi, qahraton qadamlari og'ir o'tdi, qora botir o'tdi, Zuhra tohir o'tdi, sizdan tekkan iztiroblar o'tmadi ko'zlarimdan ko'zlaringiz ketmadi bir zum kulbam darchasidan ziyo o'tdi jin o'tdimi bilmay qoldim ro'yo o'tdi siz o'tdingiz bu dunyodan dunyo o'tdi sizdan tekkan iztiroblar o'tmadi ko'zlarimda ko'zlaringiz ketmadi Oxun akam Alloh rahmat qilsin. Mana shunaqa qo'shiqlar yaratib ketgan ustozlarni. Sizlar so'ragan qo'shiqlarni hammasini aytib beramiz navbati bilan. Marhamat, davom etamiz. Mushtoq nigohlaring sarson etmagin. Zimdan termilmagil behol va behud. Sen hali go'daksan norasda singlim. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni. Hali sen sevarsan, seni sevarlar. Hali ne yigitlar seni deyarlar. Hali sen sevarsan, seni sevarlar. Hali ne yigitlar seni deyarlar. Hali kimlar seni izlab kelarlar. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni. Gözlerim senga baqtirib qolaman, o'kishli ko'ksimni dog'lab qolaman. Gözlerim senga baqtirib qolaman, o'kishli ko'ksimni dog'lab qolaman. Kechki gunohimni yig'lab qolaman. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni. Mushtoq nigohlaring sarson etmagin, sendan termilmagin behol va behud. Sen hali go'daksan norasda singlim. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni. Bir kuni keladi shahzodangniki, men esa ketaman unutgin uni.
düştüm O'shan oqshom ishlarimdan Nechun ketding vodiydan ranjiding Ay bir qo'pol so'zlarimdan ishlarimdan Qaysi ag'yor qaysi g'ofil yulqib otding Yulqib otding yurakdagi ishlarimdan Qaysi ag'yor qaysi g'ofil yulqib otding Yulqib otding yurakdagi ishlarimdan Oquşginam Oquşginam Nechib ketding tushlarimdan Oba! Topib olsa oqqushginam Oqqushginam Sening shirin tushlaringdan Ko'zim yumdim ajab bermas Topib olsa oqqushginam Sening shirin tushlaringdan Sening shirin Rahmat, so'ralgan qo'shiqlar e'tiborlaringiz